Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar ko'plab dolzarb masalalar bilan birgalikda qator qonun loyihalarini ham atroflicha muhokama qildilar. Majlisda deputatlar ko'plab dolzarb masalalar qatori metrologiya to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasini muhokama qilishdi. Loyiha mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar xavfsizligini ta'minlash, sifatini va raqobatbardoshligini oshirish, shuningdek, ichki bozorni xavfli tovarlardan himoyalash maqsadlarida ishlab chiqilgan. Qonun loyihasini modda-modda muhokama qilish jarayonida deputatlar tomonidan bir qator masalalar ko'tarildi. Savollar o'rtaga tashlandi. Bundan keyin shu xalqaro shartnomalar hisobga olingan holda O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida o'tkaziladigan o'lchash vositalarini sinash va metrologik attestatsiyadan o'tkazish natijalari demak xalqaro shartnomalar asosida amalga oshirish belgilanyapti. Bu o'zi shartnomaga biz qo'shilganmizmi? Ertaga amaliyotda muammo bo'lmaydimi? Chunki Vazirlar Mahkamasini vakolatli yordam olib tashlaydi va bu amaldagi tartib nima bo'ladi? Metrologiya attestatsiya o'tkazish natijalarini e'tirof etish bo'yicha kelishuvlarga imzolashga huquqiga ega. Lekin aytganingizdek, Vazirlar Mahkamasi asosiy siyosatni belgilab, tartib-tamoyillarni tasdiqlab beradi. Bu hujjatlar hozir amalga kiritilgan. Shu hujjatlar doirasida standart agentligiga vakolat beriladi. Aholi bandligini ta'minlash masalasida qanday natijalarga erishilyapti-yu, qanday muammolar vujudga kelyapti? Ishsizlikning oldini olish borasidagi chora-tadbirlar amalda qanday samara beryapti? Majlisda deputatlar bandlik va mehnat munosabatlari vazirining 2019-yilda aholi bandligini ta'minlash va yangi ish o'rinlarini tashkil etish bo'yicha davlat buyurtmasining joriy yil 9 oyidagi ijrosi to'g'risidagi axborotini eshitar ekan, ana shu savollarga atroflicha javob izlashdi. Qisqa kasb-hunar kollejlari vazirlikka biriktirilgan deyapsiz. Bu albatta ishga marhamat o'quv markazlarini tashkil etish rejalashtirilgan, lekin bu butun mana o'quvchilar, bitirayotgan o'quvchilarni hammasini qamrab qoladi. Bu asosda mana bitirayotgan o'quvchilarni hammasini qamrab olish mexanizmi bor. Bular yuqorida aytganimdek, ish bilan tashkillanganimizdagi to'g'ri bu butun mavjud bo'lgan hozirgi kunda ishsizlarni qamrab olish juda qiyin. Chunki ularni agar sonlaydigan bo'lsak, hozir respublika bo'yicha 1,300,000 ortiq ishsiz holimiz bor. Ularni bir qaysi qismi o'zini xohishi bo'lgan holda biz qabul qilishga tayyor bo'lamiz. Shuningdek, yig'ilishda bandlik va mehnat munosabatlari vazirining qonunchilik palatasi tomonidan yuborilgan aholini ish bilan ta'minlash doirasida mehnat migrantlarini qo'llab-quvvatlash, fuqarolarning chet ellarda mehnat qilishiga doir qonun hujjatlarini takomillashtirish, shuningdek, tashqi mehnat migratsiyasi bo'yicha xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish maqsadida vazirlik tomonidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risidagi parlament so'roviga bergan javobi ham muhokama qilindi. Yig'ilishda ko'rib chiqilgan barcha masalalar yuzasidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasining tegishli qarorlari qabul qilindi.